Senga bu yerda nima bor? Sen ayt. Ikkita noto'g'ri, bitta to'g'ri ish qildik. Ba'zan sevgi yetarli emas ekan. Bizga o'xshab, unga ham shunaqa qo'pol muomala qilsang, birinchi kundanoq asl yuzingni ko'radi, yoningdan qochib ketadi. Dada, yolg'onmi? Ular paydo bo'lishiga nima imkon berganini bilasanmi? Meni hozir tinch qo'ying. Sol yo'q. Undan ko'ra, ukasi bilan til biriktirib, har bir o'rinda qotiningizga qiziqing.